Hey guys, how are you doing? Long time, no see, huh? Assalamu alaikum azizler. Kanalımga hoş gelipsiz. Sizlerle İngiliz dili noldan video dersikler toplamının 6. dersi de korup durganımdan juda ham xursandman. Avvalambor mana shu biz biroz ko'risha olmay qolgan vaqt oralig'ida meni qo'llab-quvvatlab turgan ko'plab xatlar yozgan, videolarimni ko'rishda davom etib kanaldan chiqib ketmagan sevimli obunachilarimga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman azizlar. Yana eslatib o'taman, ushbu barcha kanaldagi barcha darsliklar, umuman barcha mana shu til o'rgatishda qilayotgan barcha harakatlarim barchasi siz uchun azizlar. O'ylaymanki, ulardan siz o'zingizga kerakli bo'layotgan ma'lumotlarni ola olyapsiz va sizdan juda ham iltimos qilgan bo'lardimki, albatta meni like'lar va izohlar bilan qo'llab-quvvatlab turing, chunki har bir like men uchun juda ham muhim. Chunki mana shularni tayyorlar ekanman, sizlarni izohlaringiz, like'laringizni ko'rib, yana ham ruhlanib, yana ham ko'proq qiziqarli narsalarni sizlar uchun tayyorlashga ishtiyoq paydo bo'ladi. Shuning uchun azizlar, videodan ozgina bo'lsa ham foyda olsangiz, bir dona harf ham o'rgansangiz, iltimos sizdan like va izohlarni qoldirishni unutmang. Va bugungi darsimizda biz sizlar bilan o'tgan mavzularimizni mustahkamlab yangi bir kichkina mavzucha o'tamiz, lekin bu mavzuyimiz o'tgan galgi o'tilgan mavzularimiz bilan uzviy bog'liq, ya'ni o'sha mavzuning davomi bo'ladi. Albatta, uga vazifa beraman, uni Telegram kanalimda topishingiz mumkin bo'ladi. Demak, esingizdami, 5-chi darsda biz salomlashish, ko'rishish, shunga o'xshash iboralar, so'z birikmalari, so'zlarni ko'rib chiqqandik. Qaysi biri yodingizda qoldi? Izohlarda yozib qoldiramiz. Uchinchi darsimizda esa biz ingliz tilida gap tuzish strukturasi, ya'ni ketma-ketligi qoidalarini ko'rib chiqqandik. Eslay olasizmi? Ha, buni hamma eslab qoldi deb o'ylayman. Ya'ni ingliz tilida gap tuzilishi bu juda ham oddiy. Osongina tuziladi. Subject, verb, object. Ya'ni ega, kesim, to'ldiruvchi. Mana shu ketma-ketlikda biz davom etadigan bo'lsak, ya'ni so'zlarimizni mana shu ketma-ketlikda qo'yadigan bo'lsak, doim gaplarimiz to'g'ri tushuniladi. Lekin doim ham mana shu subject, verb, object ketma-ketligi barchaga tushunarli bo'lavermaydi. Ya'ni mana shu bu subject, verb, object bu umumiylashtirilgan holatdagi formula bo'lib, biz yana ham yaxshiroq tushunishimiz uchun so'roq so'zlar ketma-ketligida so'zlarni joylashtirishimiz mumkin azizlar. Eslay olasizmi? O'tgan darsimizda, ya'ni 4-chi darsimizda biz buni ko'rib chiqqandik. Avvalambor biz har qanday gapni tuzayotganimizda who, ya'ni kim so'rog'iga javob beradigan so'zni qo'yishimiz kerak. O'sha bizda subject bo'ladi, ya'ni gapning egasi. Keyin esa biz what so'rog'iga javob beradigan so'zni yoki so'zlarni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Unda biz harakat, ya'ni nima qilmoq so'rog'iga javob beradigan so'zni qo'ygan bo'lishimiz mumkin, ya'ni what to do, da? Keyin yana albatta biz o'tgan darsimizda ko'rib chiqdik, ingliz tilida object hech qachon verbdan ajralmaydi. Ya'ni verb o'zining objekti bilan keladi doim. Istisno holatlar bor, ularni ham ko'rib chiqqan edik. Ya'ni shunda who va what ni qo'yadigan bo'lsak, mana shu subject, verb, object ketma-ketlikdagi gap bizda osongina hosil bo'lgan, yasalgan bo'lar ekan. Lekin bizda mana shu so'zlar, ya'ni so'roq so'zlar ning davomi bor. Ya'ni gap faqatgina who va what'dan tuzilmaydi-ku, yana boshqa bo'laklar ham bor. Endi who va what so'roqlariga javob beradigan so'zlarimizni biz qo'yganimizdan keyin biz albatta how, qanday qilib, ya'ni harakatga tegishli. How, qanday qilib, where, qayerda, when, qachon va oxirida sabab,
why so'rog'iga javob beradigan so'zlarni qo'yishimiz mumkin bo'ladi azizlar. Mana shu ketma-ketlikda who, what, how, where, when, why ketma-ketligida gaplarni tuzadigan bo'lsangiz, hech qachon muammongiz bo'lmaydi. Ya'ni bu ketma-ketlik, mana shu ketma-ketlik so'roq so'zlar ketma-ketligi hatto subject, verb, objectdan ham menimcha tushunarliroq azizlar. Misol uchun esa keling, uyga vazifamizni eslab olamiz va to'g'ri ketma-ketlikka ularni qo'yib, siz yuborgan javoblar bilan taqqoslab ko'ramiz. Birinchi gapda men mana bu ketma-ketlikdagi so'zlarni bergan edim. No one lost because of the noise slept in the hotel well. Keling tekshirib olamiz. No one slept well in the hotel last night because of the noise. No one slept well in the hotel last night because of the noise. Ya'ni shovqin sababli o'tgan kecha otelda hech kim uxlay olmadi. Ikkinchi gapimiz. I to work by bus today because the train is not running. I'm going. Ha, juda ham bir chalkash shaklda tuzilgan, to'g'rimi? Ani endi esa to'g'ri ketma-ketlikda qo'yib, gapimizning ma'nosini tekshirib olamiz. I'm going to work by bus today because the train is not running. Men bugun ishga avtobusda boryapman, chunki poyezdlar yurmayapti. Va uchinchi gapimiz, Aziz to Jamshid his old car sold 2 months ago. Aziz sold his old car to Jamshid 2 months ago. Mana shunday yozganlar barchangizga ofarin. Bunday javobni yoza olmaganlar esa, biroz chalkashib ketganlar esa hech qisi yo'q. Mana hozir biz sizlar bilan yana bir qancha misollarni ko'rib chiqamiz. Mana shundan keyin inshaalloh mustahkam o'zlashtirib olasiz azizlar. Demak, birinchi gapimizga e'tibor qiling. Laziz speaks very well English. Keling, mana shu gapdagi xatoni topib ko'ramiz azizlar. Albatta, biz boya kelishdik. Umuman, mana shu katta mavzuni o'tar ekanmiz. Biz verb va object hech qachon ajralmaydi deb kelishib oldik, to'g'rimi? Ha. Mana endi diqqat qiling. Laziz speaks English. Mana ajralmadi. Speaks what? Ya'ni nimani gapiradi? English. Speaks English very well. Ya'ni subject, verb, object doim ketma-ketlikda kelyapti. Verb o'zining objektidan ajralmayapti. Speaks what? Nimani gapiradi? Speaks English. Very well. Ingliz tilini juda ham yaxshi gapiradi. Ikkinchi gapimiz, today did you learn a lot of things at school? Bugun maktabda ko'p narsa o'rgandingizmi? Demak, buni to'g'ri tuzishga harakat qilamiz. Did you learn a lot of things at school today? Ha. Ya'ni aslida today so'zi u gapni boshida ham kelishi mumkin, oxirida ham kelishi mumkin. Lekin mana bu yerda biz so'roq gap tuzyapmiz, ya'ni interrogative sentence gap tuzyapmiz va shuning uchun biz uni so'roq so'z bilan, so'roq yordamchi fe'l bilan boshlaymiz. Ya'ni did you learn? Learn what? A lot of things. Ko'p narsalarni o'rgandingmi? Kim? You. That did you learn a lot of things today? It's school today. Bugun maktabda juda ham ko'p narsalarni o'rgandingmi? Degan savol tuzilyapti. Ketma-ketlikni eslab qoling. So'roq gap bo'ladigan bo'lsa, albatta yordamchi fe'l bilan boshlanishi shart. Did you learn a lot of things at school today? Uchinchi gapimiz, in the library, some interesting books found she. Bu gapimiz biroz boshqacha ketma-ketlikda tuzilgan, ha, e'tibor qiling. Va endi mana shuni biz to'g'ri ketma-ketlikda qo'yib ko'ramiz. Demak, in the library, some interesting books found she. Juda ham aralash holatda yozilgan. Demak, biz subjectdan, ya'ni who so'rog'iga javob beradigan so'zimizdan boshlaymiz. Who? She nima qildi? Found. Found. Nima found? Nimani topib oldi? Books. Books. Some interesting books
Some interesting books. Nega some interesting books? Çünkü books ke tarif berilyapti. Yani ne işte kitap, kanaka kitap. Some interesting books. Va oxirgisi where? Qayerda? In the library. She found some interesting books in the library. Tortinchiga. I didn't see you on Saturday night at the party. Deyarli bu unchalik qiyin bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki deyarli to'g'ri. Kelik harakat qilamiz uni yana ham, ya'ni aynan to'g'ri shaklda yozishga. Demak, who I nima qildim yoki qilmadim? Didn't see ko'rmadim. Didn't see nimani? Kimni? What? You qayerda? At the party. Qachon? On Saturday night. Ko'ryapsizmi? Who, what, how, where, when, why so'roqlariga to'g'ri ketma-ketlikda javob berib ketaversangiz, gaplaringiz osongina tuziladi va hech qanday xatoga yo'l qo'ymaysiz sizlar. 5-inchisi, I have a good memory for faces, but always I forget names. Ya'ni meni yuz ko'rinishlariga, ya'ni odamlarning qiyofasini eslab qolishga yaxshi xotiram bor. Ya'ni yaxshi eslab qola olaman, lekin ismlarni esdan chiqarib, lekin doim ismlarni esdan chiqarib qo'yaman. Bu gapni esa biz mana bu shaklda to'g'rilashimiz kerak. Unaqa katta o'zgarish bo'lmaydi, ya'ni faqatgina ikki so'zni joyi almashadi. Diqqat qiling, qaysi biri topamiz. I have a good memory for faces, but I always forget names. Xo'sh, kim farqni ko'rdi? Good job. Yeah. Ya'ni but always I emas, balki but I always forget. Chunki always so'zini biz who va what'ni o'rtasiga qo'yishimiz kerak. Ya'ni subject va verb'ni o'rtasiga tushadi u azizlar. Ya'ni doim uni joyi o'sha yerda. Demak, keling o'tgan darslarimizga va mana shu bugun qaytarayotgan mavzuyimizga biz xulosa qilsak. Demak, ingliz tilida gaplar subject, verb, object ketma-ketligida tuziladi. So'roq gaplar esa albatta yordamchi fe'llar ishtirokida tuzilishi shart. Ya'ni yordamchi fe'llar bilangina biz so'roq gaplarni tuza olamiz. So'roq gaplari hech qachon yordamchi fe'lsiz tuzilmaydi. Eslab qoling. Ya'ni albatta yordamchi fe'l oldinga chiqadi, keyin ega yoziladi, keyin asosiy fe'l yoziladi va keyin to'ldiruvchi yoziladi azizlar. Inkor gaplarda esa biz albatta not qo'shimchasini qo'shishimiz shart. Ya'ni ega yordamchi fe'l not qo'shimchasi, ya'ni inkor ma'noni beruvchi not qo'shimchasi va asosiy fe'l undan keyin esa to'ldiruvchi, ya'ni gapning o'sha qolgan boshqa qismlari. O'ylaymanki, bularning barchasi sizga tushunarli bo'ldi azizlar va daftarlaringizga kerakli qaydlarni yozib oldingiz va o'ylaymanki, inshaalloh bu mavzuda hech qachon xato qilmaysiz, chunki bu aynan ingliz tilining boshlanishi hisoblanadi. Ya'ni siz mana shu yerda xato qilaversangiz, kelajakdagi barcha o'sha o'tiladigan qiyin mavzularda ham xato qilaverasiz. Shuning uchun keling, mana shu mavzuni yaxshilab o'zlashtirib, mustahkamlab oling azizlar. Xo'pmi? Yana har qanday savollaringiz bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiring. Ularga mamnuniyat bilan javob beraman azizlar. Va hozir sizlarga qisqagina e'lonim bor. Yaqin kunlarda biz men bilan birgalikda onlayn darslarimizni boshlaymiz. Ingliz tili onlayn, boshqa til emas. Ingliz tili onlayn darslarimizni boshlaymiz. Bu beginner bosqichi bo'ladi. Ya'ni birinchi guruhda biz beginner bosqichini olamiz va ikkinchisida ham beginner bosqichidan boshlab davom etamiz. U faqat ikkinchi kursimiz faqat Amerikada yashovchi o'zbeklar uchun bo'ladi.
bo'ladi. Chunki o'zim ham u yerda yashaganimda va hozir ham ko'plab amerikaliklardan, ya'ni Amerikada yashovchi o'zbeklarimizdan, vatandoshlarimizdan ko'plab xatlar olaman. Ular ko'chib ketishgan, green kartaga tushgan, kimdir turmush o'rtog'ini yoniga borgan, kimdir ota-onasini, balki teskarisi, kimdir farzandlari ota-onasini chaqirib olgan. Lekin u yerdagi kurslarda o'qib uncha yaxshi o'rgana olishmagan, ya'ni qiynalishgan va shuning uchun menga ingliz tili onlayn darslar o'tishim haqida iltimos qilib yozishyapti va aynan mana shu kurslardan birini ular uchun tayyorlashga, ya'ni ular bilan o'qishga qaror qildim. Chunki biz mana O'zbekistondamiz, har atrofda o'zbek tili bemalol bizni tushunishadi, lekin u yerda ularga biroz qiyinroq. Marketga borishganda, shifokor ko'rigiga borishganda, umuman uylaridan chiqmasdan ham, hatto televizorni qo'yganda ham biroz o'sha til bilan muammolar bo'layotganligi bu aniq. Sizlar shuning uchun keling, ularga ham birinchi navbatda yordam beramiz va o'zimiz ham bir guruhda beginner bosqichini boshlab o'qishni boshlaymiz. Keyinchalik esa elementary va boshqa guruhlarni ham qo'shib boramiz azizlar. Ya'ni vaqtga bog'liq hammasi. Eng muhimi esa sizni o'zlashtirishingizga. Agar siz qanchalik tez-tez o'zlashtirsangiz mavzularni, qanchalik ko'p o'zingizni ustingizda ishlasangiz, biz ham mavzularni tezroq o'zlashtirib, tezroq yuqori bosqichlarga chiqib olamiz azizlar. Bugungi mavzuchamiz. Mavzu juda ham kichkina va osongina tushunarli. U ham o'tgan mavzularimizga tegishli va bugun biz so'roq gaplari haqida gaplashamiz. Ha, barchamiz bildik, so'roq gaplari yordamchi fe'llar ishtirokida tuziladi. Ya'ni, misol uchun oddiy gapimiz, darak gapimiz, subject, verb, object ketma-ketligida tuziladigan bo'lsa, so'roq gaplarimizda biz albatta oldinga yoki so'roq so'zi bilan tuzilsa, so'roq so'zini, keyin yordamchi fe'lni, egani, asosiy fe'lni va to'ldiruvchini qo'yamiz, to'g'rimi? Agar gapimizda so'roq so'zi ishtirok etmayotgan bo'lsa, yordamchi fe'l, ega, asosiy fe'l va to'ldiruvchi bilan gaplar tuzamiz. Lekin azizlar, doim ham bunday emas ekan. Ba'zan bizga mana shu yordamchi fe'limiz kerak bo'lmay qolar ekan. Ya'ni uni ishtirokisiz ham biz ayrim so'roq gaplarni tuza olar ekanmiz, lekin bu yerda ma'no o'zgarishi bo'ladi. Ya'ni bunday gaplar, bunday turdagi gaplar boshqacha, bunday turdagi gaplar ham boshqacha. Demak, biz so'roq gaplarni ikki xil usulda aytishimiz mumkin. Ya'ni interrogative sentences so'roq gaplar yoki question sentences so'roq gaplar, ya'ni ikki xil nomi bor. Va mana shu so'roq gaplarimizda who va what so'zlari qatnashishi mumkin azizlar. Va bizning yordamchi fe'l ishlatish yoki ishlatmasligimiz aynan ularning ma'nosiga bog'liq azizlar. Mana bu gapga diqqat qiling. Sarah called someone. Sara kimdirga qo'ng'iroq qildi. Endi mana shu gapimni so'roqga, so'roq gapga aylantirib ko'raman. Who did Sara call? Ya'ni Sara kimga qo'ng'iroq qildi? Endi keyingi gapga e'tibor qiling. Someone called Sara. Who called Sara? Saraga kimdir qo'ng'iroq qildi? Kim Saraga qo'ng'iroq qildi? E'tibor berdingiz-a? Farqni ham sezib oldingiz deb o'ylayman. Ya'ni bu yerdagi Sara called someone gapimizda ish harakatini kim bajaryapti? Sara bajaryapti. Ya'ni gapning egasi bu yerda Sara. Shuning uchun bizda mana bu who so'zimiz objektga aylanyapti. Ya'ni mana bu someone mana shu who ga teng. Ya'ni kimga Sara qo'ng'iroq qildi desak, menimcha sal tushunarliroq bo'ladi. Shunda mana shu who so'zi object, ya'ni to'ldiruvchi bo'lganligi uchun azizlar, biz mana bu yerda did yordamchi fe'lini ishlatyapmiz. Who did Sara call? Sara kimga telefon qildi? Sara kimga qo'ng'iroq qildi? Tushunarli-ya? Demak, qoida. Agar mana shunaqa so'roq gaplarimizda who, what so'zlari
object bo'ladigan bo'lsa, ya'ni to'ldiruvchi bo'ladigan bo'lsa, unda biz albatta yordamchi fe'lni ishlatishimiz shart. Bu yerda faqatgina did bo'lmaydi, boshqa yordamchi fe'llarimiz ham bo'lishi mumkin. Ya'ni bu oddiy qilib aytganda gapni ma'nosiga bog'liq. Ya'ni ish harakati o'sha o'ziga kerakli zamon, qanday holatdagi fe'l, qanday bajarilayotgan fe'lligiga bog'liq. Shunga qarab yordamchi fe'lni ham o'zgartirishingiz mumkin. Endi keyingi gapimiz. Someone called Sarah. Kimdir Sara'ga qo'ng'iroq qildi. Ya'ni bu yerdagi ish harakatini kim bajaryapti? Someone kimdir? Birinchi gapimizda Sara kimgadir qo'ng'iroq qilgandi. Ikkinchi gapimizda esa Sara'ga kimdir qo'ng'iroq qilyapti. Mana shuning uchun ham mana bu yerdagi someone, ya'ni kimdir, bu who so'rog'iga o'zgaradi va kim Sara'ga qo'ng'iroq qildi desak, who called Sara? Ish harakatini kim bajardi? Who. Shuning uchun mana bu yerda izlar. Biz yordamchi fe'lni ishlatmadik, balki to'g'ridan-to'g'ri asosiy fe'limizni yozib oldik. Demak, qoida. Agar who va what so'roq so'zlari gapimizda subject bo'lib keladigan bo'lsa, bizda yordamchi fe'l ishlatilmaydi. Mana bu gaplarimizga ham e'tibor qiling. Who wants something to eat? Kim nimadir yeyishni xohlaydi? Yoki kimdir nimadir yegisi kelyaptimi desak ham bo'ladi. Who wants something to eat? Yoki who invented the telephone? Telefonni kim ixtiro qilgan? Who invented the telephone? What happened? Nima bo'ldi? What happened? Nima bo'ldi? Which switch operates this machine? Which switch operates this machine? Qaysi tugma bu avtomatni boshqaradi, ya'ni yoqadi yoki o'chiradi, ya'ni qaysi tugmacha orqali bu avtomatni, bu uskunani boshqarish mumkin. O'ylaymanki, azizlar, mana shu kichkinagina bugungi mavzuimiz sizga tushunarli bo'ldi. Endi esa mavzuni mustahkamlab olish juda ham muhim. Nima qilamiz? Telegramga kiramiz va u yerdagi homework, ya'ni uyga vazifani bajarib, mana shu videoyimiz tagida yozamiz. Men esa sizlar bilan keyingi videoyimizgacha xayrlashaman. Ko'rishguncha omon bo'ling azizlar. Hali ham kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta hozirroq subscribe tugmasini bosing. Video yoqqan bo'lsa like bosing, yoqmagan bo'lsa dislike tugmasini bosishni ham unutmang. Ko'rishguncha xayr. Goodbye.